Uyni patologi uchun lyustrani bombasidan yasadik. Akalar, ko'rganda ko'z quvnaydigan, qo'ni qo'shni xabar olib kirganda og'izlari lang etib ochilib qoladigandan yasadik. Akalar, videoni boshdan oxirigacha ko'rsanglar to'liq ma'lumotini beramiz. Albatta videoga bitta like bosib, uyni qurilish qilayotgan tanishingizga yuborib qo'ying. Kosmosda hozir xudo xohlasa sizlarga optim joydan ko'rsataman. Narxlari bilan tanishtirib o'taman. Bitta like bosib qo'yasizlar va uyni qurilish qilayotgan tanishlarga yuborib qo'yasizlar. Keyin kosmosda qayerlarga qo'ysa bo'ladi, hammasini tushuntirib o'taman mana shu video orqali. Xo'p, videoni uzmagan holda kosmosda skladiga kiramiz, qadrdonlar, ko'rishinglar mumkin. Bu yerda bizda tayyor holatda bo'ladi kosmosimiz. Mana shu kosmos 180 sm balandlikda, ya'ni razmeri 180 santimetrga 180 santimetr. Meni bo'yim 184 santimetr. Siz buni xohlasangiz xonadoningizni tunikafon qilgan joyini o'rtasiga joylab olishingiz mumkin yoki bo'lmasam dekordan patolog qilganmisiz yoki bo'lmasam MDF dan patolog qilganmisiz, MDF ga ham dekorga ham mana shu kosmosni qo'ysangiz bo'ladi. Hozir misol uchun Xo'zimaylarga borib bitta kosmos emas, bitta lyustra olaman desangiz ham eng kamida 1 million so'mga olasiz, yaxshirog'ini. Undan ko'ra sizga mana tayyor patologga moslangan atrofdagi lampochkalar zo'r holatda yon beradi. Mana shuni olib qo'ysangiz, xudo xohlasa zo'r holatda bo'ladi. Endi bu 180 ligi, mana bu yerda 2 metrliklari ham bor. Eng qizig'i bizda oq rangliklari ham bor. Ko'rsatib o'tasiz operator. Undan tashqari yaqinroq kelamiz. Bu yerda yana bitta 180 lik yangicha ko'rinishga ega bo'lgan kosmosimiz ham bor. Endi do'stlar, biz buni narxini $160 dan beryapmiz. Telefon qilsanglar, yana kelishadigan joyi bor. Xudo xohlasa, butun O'zbekiston bo'ylab dastavka qilib beramiz. Dastavkasini ham kelishuv asosida bo'ladi. Bemalol mana shu ekrandagi telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilib biz bilan bog'laninglar. Xudo xohlasa sizlarga mana shu kosmoslarni yetkazib yuboramiz. Eng qizig'i bizda tayyor holatda bo'ladi. Kutmaysiz oshiqcha vaqt sarflab, kutmaysiz. Ustakalarimiz bo'ladigan bo'lsa, hamkorlikka chorlaymiz. Bemalol kelib bizdan sotib olib, o'zligi borib, xonadon egalariga o'rnatib foydalanishlari mumkin bo'ladi. Sizlar bilan har doimgidek usta Shohruxbek bo'ldi. Albatta Andijon Tunikafon kanalini kuzatishda davom eting. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Bosinglar. Tugadi.